Xo'sh, biza hozir dengiz sathidan 844 metr balandlikda biza chuya degan qishlog'ida. Chuya degan qishlog'ida sharsara bor ekan, kichkinaroq sharsara. Sharsaraga keldik. Sharsara deb demaydi, lekin yo'qdan ko'ra bor. Yo'qdan ko'ra bor. Bu yoqda qazoni cho'qiganlar, odamlar e'tibor bermaymiz. Bu yoqqa musul tashlaganlar, bunga ham e'tibor bermaymiz. Opa. Ana. Judayam chiroyli. Juda. Havu ham aylanadigan qobiliyati zo'r.